Assalomu alaykum Vodiy TV kanalimizning addush ibratlari. Ishlar bilan xormay charchamay yuribsizlarmi? Nursulton Ro'ziboyevning navbatdagi jang kuniga ham oz vaqtlar qolmoqda. Bugun hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyevning janglarini sog'inganlar uchun ajoyib yangilikni tayyorlab qo'yganman. Qani bo'lmasam, achchiq ko'k choylarni damlab kelib oling, biz esa boshladik. Yanvar oyining 18-kunida Conor McGregor oktagonga qaytmoqda va Conor ushbu jang kechasida UFC'ning jiddiy raqiblaridan biri Donald Cerrone'ga qarshi jang qiladi. Kanalimiz bashoratiga va taxminlariga ko'ra bu jangda Conor McGregor g'alaba qozonadi va UFC'ga qirol qaytganini isbotlaydi. Bu g'alaba ortidan yaxshigina pul ishlab olishingiz mumkin. Buning uchun kommentariyadagi omad silkasi orqali registratsiyadan o'ting va o'z jangchingizga muxlislik qiling. Esingizda bo'lsa kerak, hamyurtimiz Nursulton Ro'ziboyev oxirgi marta yurtimizda bo'lib o'tgan birinchi MMA jang kechasida Artyom Shakalovga qarshi oktagonga chiqqandi va yorqin nokaut bilan g'alaba qozongan edi. Bu jang 23 noyabr kuni Humo Arena'da bo'lib o'tgandi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, Nursulton navbatdagi jangga bel bog'ladi. 22 dekabr Rostov-na-Donuda o'tkaziladigan Pro UFC 66 promotioni qoshinda o'tkaziladigan jang turnirida Nursulton Ro'ziboyev belarusiyalik Boris Mirashnichenkoga qarshi oktagonga ko'tariladi. Jang yarim o'rta vazn kategoriyasida bo'lib o'tadi. 26 yoshli jangchimiz O'zbekistonning Ahmad klubi ostida jang qiladi. MMOchimizning jang bagajiga nazar solsak, 24 ta g'alaba va 8 ta mag'lubiyatni ko'rishimiz mumkin. Eng hayratlanarlisi, g'alabalarining 8 tasini submission bilan yakunlagan. Hamyurtimizning raqibiga keladigan bo'lsak, Boris hozirga qadar 17 ta g'alaba va 10 ta mag'lubiyat alamini totib ko'rgan. Ushbu jangni jonli efirda tomosha qilmoqchi bo'lganlar diqqatiga. Ushbu video ostida kommentariyada Telegram kanalimizning silkasini qoldiraman. Telegram kanalimizga o'tib obuna bo'ling va 22 dekabr kuni Nursulton Ro'ziboyevning jangini o'sha yerda birgalikda tomosha qilamiz. Va albatta jangdan so'ng kanalimizda ushbu jangni tahlil qilib, siz azizlarga namoyish etaman. Kommentariyada hamyurtimizga omad va zafarlar tilab qolaylik. Yangiliklarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, dollar va rubl sanagan qo'llaringiz bilan bitta like bosib qo'yasiz. Sizlar bilan YouTube tarmog'idagi birinchi raqamli Vodiy TV sport kanali bo'ldi. Ko'rganda ko'rishguncha.